ishlab chiqaradigan korxonalarni tashkil etish. Shu dastur amalga oshirilishining evaziga 7270 ta ishchi o'rin yaratiladi. Ijtimoiy klasterlar qurilmoqda. Detskiy sad, shkola, sportivniy kompleks, angliskiy yazyk, ruskiy yazyk, o'zbek. Всё здесь должно. It's a great honor for me to meet with you. Вы теперь должны работать как у себя дома. Я успехов вам желаю. Это как будто наша компания. Thank you very much. Thank you. Rossiya, Qozog'iston, Xitoy, Hindiston davlatlarining tajribasini o'rgandingda o'zimizga ma'qul O'zbekiston sharoitiga to'g'ri keladigan ma'lumotlarni simsiz uzatuvchi antennani tanladik. Kameralarni qo'yishdan maqsad fuqarolarimizga yordam berish. 28 ta maktabing bor, to'g'rimi? Shunday bo'ladi. 28 ta bog'chang bor. Shuni 100% maktab bilan bog'chaga ham qo'yish kerak. Maktab bilan bog'chaga qo'yganing mas'uliyat va javobgarlik qancha pul kerak bo'lsa berganda maktab bilan hisobga albatta qo'yish kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Har bir viloyatga o'zim kelganimda maqsad bitta. Shu rahbarlar ham yurishni o'rganish kerak. Rahbarlar ham odamlar bilan gaplashdi. Bilish kerak. O'zi dunyoda hamma yerda mana shu masalani joyiga qo'ygan davlat o'zi ertangi kuniga erishadi. Fasad qo'nishi har bitta uyni tepasida energosberegayishi, solnishi batareya bor. O'rganish kerak-da. Qachonlarda qilishimiz kerak? Bizning maqsadimiz mana shular chiqargan charmni shu korxonalar joyida shu yerda o'zida qayta ishlab o'p shaklda chiqarish. 5 ta korxonani ishga tushirishni ko'zlaganmiz. 4 oyda shu loyihani har bir tumanda joriy qilamiz. Investorlar pul tikishga tayyor. Hozir aytgan narsalaring Jizzax viloyati bo'yicha amalda bo'lishi uchun nima qilish kerak? Kadr tayyorlash tizimi. Haqiqatan hozir shuncha korxona quryapmiz, kadr yo'q. Ruxsat bersangiz bittadan kollej ochamiz. Har bitta obod qishloqda chiqqan poliklinika kelajakda viloyatga bo'lsin. Har kuni bu yerda onlayn tizimda viloyatda terapevti, onkologi, xirurgi hammasi kelib bu yerda prior qilish kerak. Mana shu ko'zlaringda yonishini ko'rib, men salgina tinch ketyapman. А как вы сказали, что приехал, не зашел? Siyosatchi, agar onani rozi qilsa, u ko'p narsaga erishadi. Manas tajribasi tarixda qoldi. Faqat vatanni sevgan odam mana shunday niyatlarga erishadi. Хотели вам показать уже такие шкафчики. Видите, тоже совершенно новая мебель. Она совершенно нового типа, без единого гвоздя. Ни одного гвоздя нет, легкое, чтобы он... Это очень легко все поднимается. Макул вы сказали? Миннадармас, макул. Бізді битті-битті кім бізді қолап қуатлайды? Хаммамызды? Халқ. Агар біз халққа халаллық білен қызмат қылалысақ, халқ шыны сезсе, бізге хич кім керек емес. Күн тәртібідегі ең мұхым масала, viloyat hokimini hurmatli deputatlar tayinlashimiz kerak. Soliyev Ergash Alibekovichni men viloyat hokimi etib tayinlash bo'yicha tavsiya bermoqchiman. Viloyat hokimi etib tasdiqlansin desa qo'l ko'tarib tasdiqlab berishlaringizni so'rayman. Birinchi navbatda sizga Jizzax viloyat xalqiga sadoqat bilan halol xizmat qilishga va'da beraman. Men har vaqt shu narsani charchamayman aytishga. Qancha ko'p o'qisak, qancha ko'p tariximizni o'rgansak, o'sha tarixga munosib bo'lishga harakat qilsak, ana shu hozir farzandlarimizni, nevaralarimizni, yoshlarimizni shunga da'vat qilib, shu da'vatga o'zimiz namuna bo'lsak, ana shunda natija bo'ladi. Ilohim mana shu yo'limiz to'g'ri bo'lishiga Xudo taolaning o'zi bizga madadkor bo'lsin.